13 savolga qaraymiz. Havoga nisbatan zichligi bo'ladi, yiqob yetdi. 1.2 ga teng bo'lgan gazning geliga nisbatan zichligini aniqlang. Demak, biza uni geliga nisbatan zichligini aniqlashimiz uchun biza u birinchi gazni o'zini topib olishimiz kerak, to'g'rimi? Demak, topib olamiz yoki bo'lmasa zichliklar nisbatidan ham foydalansak bo'ladi. U endi ozroq murakkablik tug'dirganday bo'lishi mumkin, shuning uchun mana shu yo'l qulay. Ya'ni topib olamiz birinchi narga gazni malyar massasini. Havoga nisbatan zichligi bizda 1.52 berilgan. Ya'ni 1.52 havoga nisbatan zichligi. Uni ko'paytiradigan bo'lsak, havoning malyar massasiga, ya'ni 29 ga bizda kelib chiqadi. Mana shu noma'lum gazning malyar massasi. Ko'paytirsak 44 kelib chiqar ekan. Ya'ni havoga nisbatan zichligi 1.52 bo'lgan gazning malyar massasi 44 ga teng. Mana shu geliga nisbatan zichligini topishimiz kerak. Geliga nisbatan zichligini topishimiz uchun mana shu malyar massasi 44 bo'lgan gazni bo'lishimiz kerak gelining massasiga. Chunki bizda masala shartida geli berib o'tilgan, gelining malyar massasi 4 ga teng. Bo'ladigan bo'lsak, bizada 11 kelib chiqadi. Demak, javobimiz 11 bo'lar ekan.